Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turganlaringdek ko'chma hammom yasash jarayonlari ketyapti. Buni razmeriga keladigan bo'lsak 3 ga 2 lik bo'ladi. Ichki xonalarni ko'ramiz akalar. Aristonimiz bor, mana joylari bor, kirmoshnaga joyimiz bor, rakovinaga joyimiz bor. Hammomimiz va hojatxonamiz akalar. Xudo xolasa bityapti. Mana vitr isitgichlari va rakovina hammasi bor. Kengina yoqqa musallayni bosib qo'yasizlar. Mana bu yoqda esa xuddi mana shu oldi fasadni tumaloqlisi bo'lyapti. Buni razmeri 2 metrga 2 metrlik bo'ladi akalar. Shunga bu ideal bo'ladi. Yoqqa musallayni bosamiz, mana bu kvadrat. Tumaloqlisi. Xudo xolasa shestagramdan qilamiz zakaz qo'yishga. Buni Samarqandga, buni biz Andijonga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.